Assalomu alaykum. Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturi bugun 6-noyabr juma. Vashingtondagi studiyamizda men Odil Rozaliyev. AQShning so'nggi 5 shtatida saylovda berilgan ovozlar hisoblanar ekan, demokratlardan nomzod Jo Bayden Georgia shtatida prezident Donald Trampdan o'zib ketdi. Pensilvaniyada esa oradagi farqni qisqartirmoqda. Tramp saylov shtabi bir necha shtatdagi qonunbuzarliklarga ishora qilgan holda sudga shikoyat qilgan. I've seen the pictures on Philadelphia shahridagi saylov uchastkalarida Biden ismi tushirilgan niqob va futbolka kiygan odamlarning byulleten hisoblanayotganiga ko'zim tushdi deydi Trampning Pensilvaniyadagi tarafdorlaridan biri. G'alabaga ancha yaqin turgan Biden barchani xotirjamlikka chaqirdi. Democracy is sometimes messy. Demokratiya ba'zan tartibsiz bo'ladi, ba'zan sabr-toqat talab qiladi. Aynan sabr-toqat tufayli 240 yildan oshiq vaqt faoliyat ko'rsatayotgan, dunyo havas qiladigan boshqaruv tizimiga egamiz, dedi u. Tramp demokratlarni ovozlarni soxtalashtirish, o'g'irlashda aybladi. Agar barcha qonuniy ovozlarni hisobga oladigan bo'lsak, men osonlikcha g'alaba qozondim. Noqonuniy ovozlarni qo'shsak, saylovni bizdan o'g'irlashga harakat qilishayotganini ko'rsa bo'ladi, dedi u. Tramp saylov shtabi Georgia, Michigan, Pensilvaniya kabi muhim shtatlarda ovozlarni hisoblashda qalloblik bo'lgan deya sudlarga 10 ortiq shikoyat yo'llagan. I think they will do that in all. Nazarimda nomzodlar deyarli teng ovoz to'plagan barcha shtatlarda da'vo ochib, sud ishlaridan ba'zilarining oliy sudga oshirilishiga umid qilishadi. Oliy sudda esa konservativ sudyalar ularga yon bosishiga umid qilishadi, deydi AQSh saylov qonuni haqida kitob yozgan muallif Stiv Mulroy. Tramp shtabiga ko'ra, Nevada shtatida nevadalik bo'lmagan minglab odam ovoz bergan. Noqonuniy ovozlarni ham qo'shib hisoblashyapti, deydi shtab vakili Richard Grenell. Yuridik da'volardan biri qondirilib, Filadelfiya shahrida siyosiy partiyalar vakillari endi hisoblash jarayonini yaxshiroq nazorat etish imkoniga ega bo'ldi. Biroq Michiganda o'xshash da'vo qondirilmadi. Georgiyada esa saylov mutasaddilari yaroqsiz byulletenlarni ham hisoblayotgani haqidagi shikoyat ham sud tomonidan inobatga olinmadi. Da'volarning barchasi asossiz, e'tiborni chalg'itish, muqarrarlikni kechiktirishdan boshqa narsa emas. Jo Bayden AQShning keyingi prezidenti bo'ladi, deydi uning saylov shtabi rahbari Jen O'Malley Dillon. AQShda prezident saylovidan so'ng bir necha din vakillari Nyu-Yorkda to'planib, birgalikda ibodat qilishdi, qo'shiqlar aytishdi, birdamligini namoyish etishdi. Shahardagi nasroniy cherkovi ruhoniysi Jack Lewisning aytishicha, har bir din insonlarga hurmatda bo'lishni o'rgatadi. Bu menga umid bag'ishlaydi. Demak, odamlar albatta bir-biriga yordam qo'lini cho'zadi, dedi u. Mamlakat so'nggi oylarda pandemiya, irqiy adolatsizlikka qarshi namoyishlar, jamiyatning bo'linishiga olib kelgan saylov kampaniyasini boshdan kechirdi. Aynan hozir, deydi ruhoniy Lewis, odamlar bir-biriga mehr-muruvvatli bo'lishi kerak. We know who we are. Biz mehr ulashamiz, kerak bo'lsa qarshilik ham ko'rsatamiz, zulmni qabul qilmaymiz, mehr tarafdorimiz, deydi u. Nyu-Yorkdagi Lapshul Yahudiy tashkiloti asoschisi Naomi Les tadbirni tashkillashtirishda yordam berganlardan. Saylov natijasidan qat'iy nazar birdam ekanimizni, barcha din vakillari hamjihat ekanini ko'rsatish uchun yig'ilishga qaror qildik, deydi u. Fransiyalik musulmonlar bir necha kun burungi voqealardan so'ng jamiyatda ularga qarshi kayfiyat kuchayotgani haqida ma'lum qilmoqda. Bu mamlakatda yashayotgan bir ayol o'z kechinmalari bilan o'rtoqlashdi. Noel Garnussi Fransiyaga musulmon davlatdan kelmagan. Uning o'zi ham, ota-onasi ham, buvisi ham Fransiyada tug'ilgan. Noel ona tomonidan nasroniy, katolik, buvasi musulmon bo'lgan. U o'zi uchun islom dinini tanladi. Bir necha kun oldin Noelning telefoni azon sadosi bilan jiringlagani uchun ko'chada kimdir uning yuziga tupurdi. Nazarimda so'nggi xurujlardan so'ng odamlar menga fransuz yoki ayol sifatida emas, musulmon sifatida muomala qila boshlagan. Bundan iztirobdaman. Axir men Fransiyada tug'ilganman, fransuzman. Buvimning ismi Annik edi, onasining ismi Antuanette bo'lgan. Eng fransuzcha ism, deydi Noel.
36 yashar ayol 5 mahal namozni kanda qilmaydi. Kiyim javonida hijob va joy namoz bilan bir qatorda Louis Vuitton etigi va dizayner sumkalari ham turadi. Noel fransuz madaniyati va an'analarini himoya qiladi. Ekstremistlar xurujlarni qoralaydi, ammo shu bilan bir qatorda Charlie Hebdo jurnalida musulmonlar haqoratomuz deb topgan karikaturalarni provokatsiya deb ataydi. Jurnal harakatlari natijasida Fransiyadagi 5 million musulmon hayoti qiyinlashdi, deydi u. Odamlarimiz musulmonlarni arablar bilan adashtiradi. Tub aholi orasida islomni qabul qilayotganlar ko'paymoqda. Jamiyatdagi muomala ularga ham qarshi qaratilgan deb o'ylayman. Menga anonim qo'ng'iroqlar ko'p bo'ladi. Javob bersam jim turishadi, keyin go'shakni qo'yib qo'yishadi, deydi u. Noel nafaqat oddiy xalq, balki hukumat ham islom dini mohiyatini tushunmaydi, deydi. Prezident Emmanuel Macronning ma'rifatli fransuz islomi haqidagi gaplaridan taajjubda. Islom dini bitta. Fransiyada ham, Yaponiyada ham, Germaniyada ham musulmonlarni ajratish, bir qismini boshqalarga qaraganda to'g'riroq deyish xavfli va katta xatodir, deydi u. AQShda koronavirusga uchrash rekordi yangilandi. Payshanba kuni salkam 119 ming odamda COVID aniqlangan. 50 shtatdan 20-tasida bir kunlik eng yuqori ko'rsatkich qayd etilgan. Aksariyati AQShning o'rta g'arbida. Masalan, Illinois shtatida salkam 10 ming bemor aniqlangan. So'nggi bir haftada olingan ma'lumotlar bo'yicha Illinois va Texas shtatlari AQShda bu borada peshqadam. Kasalxonalarga yotqizish sur'ati ham keskin oshgan. Shimoliy Dakotadagi reanimatsiya bo'limlarida atigi 8 ta bo'sh yotoq qolgani aytilmoqda. Ayni damda koronavirusga chalingan 52 mingdan ziyod odam kasalxonalarda yotibdi. Har kuni o'rtacha 850 odam o'lmoqda. Ayrim shaharlarda yangi cheklovlar va choralar joriy etilyapti, biroq federal hukumat hozircha jim. 50 shtatdan 17 tasida niqob taqish majburiy emas. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Vashingtondagi studiyamizda men Odil Ro'zaliyev. Xayr, omon bo'ling.